Agar banda Alloh tomonga qarab bir qadam bossa, Alloh u tarafga qarab bir necha qadam bosadi. Banda Alloh taologa qayti, bo'ldi endi tavba qilay degan fikrni kallasiga olib kirishligi bilan hali hech narsa qilmadi qaringlar. Bo'ldi endi bugundan ichmayman dedi. Bo'ldi bugundan boshlab namozni boshlayman dedi. Shu fikr kallasiga kelishligi bilan Alloh taolo shu bandani qalbiga saodatni berib qo'yadi. Xotirjamlik berib qo'yadi, taskin berib qo'yadi. Shu etapdan o'tganmiz ko'pchiligimiz. Bo'ldi. Ertadan namoz boshlayman deganingizda bilasizmi qanaqa mazza qilgansiz? Eslang-da. Bo'ldi. Sigaretni tashladim bugundan boshlab dedingiz. O'sha momentni eslang-da. Alloh taolo bandasini tavbasiga shuna bir mushtoq bo'lib turadi. Alloh taolo bandasini tavba qilishini shunaqa yaxshi ko'radi, hali hech narsa qilmadi. Nima qildi faqat? Bo'ldi. Ertadan bomdodga chiqib namozni boshlayman deyishiga bilasizmi qanaqa xotirjam bo'ladi qalbi? Demak, Alloh tomonidan ijobat, Alloh taolo tomonidan javob nima bo'lar ekan? Juda ham tez bo'lar ekan. Asarlarda keltiriladi. لو يعلم المورضون انتظاري لهم وشوقي الى ترك معاصيهم لتقطعت اوصالهم من حبي ولماتوا شوقا الي هذه ارادتي بالمورضين فكيف بالمقبلين asarlarda keltirilyapti lekin eshiting qanaqa ajib agar dedi Alloh taolo agar mendan yuz o'girganlar meni ularga bo'lgan intizorligimni Masiyatlarni tark qilishlarga bo'lgan shavqimni bilsa edi. Ularning qalblari menga bo'lgan muhabbatdan uzilib ketgan bo'lar. Hamda menga bo'lgan shavqlaridan vafot etgan bo'lardilar. Mendan yuz o'girayotganlarni menga qaytishligiga qanchalar mushtoqligimi, qanchalar shuni yaxshi ko'rishimi bilganida o'lib qolardi qalbi erim. Mendan yuz o'girganlarga bo'lgan irodam shunday. Endi menga iqbol qilayotganlarga nisbatan irodam qanday bo'lardi? Birodarlar bizdan Alloh tomonga bir qadam bo'lsa, Robbimiz qalbimizga xotirjamlikni beradi. Taskinni beradi. Banda Alloh tomonga bir qadam bossa, Allohning valilari qatorida bo'lishini xohlasa, farzni bajarsa, nafilni bajarsa, Robbisi qanaqa xursand bo'ladi, bilasizmi? Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Imom Muslimning sahihlarida ushbu hadisni keltiradilar. Lallohi ashaddu farahan bi tawbati abdihi hina yatub ilayhi min ahadikum kana ala rahilatihi bi ardi fulan. Alloh bir bandasi tavba qilganda shunaqa xursand bo'ladiki, qanday xursand bo'ladi? Rostlatyaptilar. Sizlardan bir kishi safarga chiqdi. Tuyasini ustiga hamma ozuqasi, suvi, hamma tadorigini uylab olgan. Sahroda ketayotganda tuyasi qochib ketdi. Quvdi yetolmadi. Hech narsa yo'q. Sahro o'rtasida. Endi nimani kutish qoldi xolos? O'lishini. Hali odam o'tirdi, uxlab qoldi. Uyg'onsa tuyasi ustida turibdi. Shart turib ushladi tuyani. Buni xursandchiligi qanaqa bo'ladi? Alloh bandasi tavba qilganda shu qadar xursand bo'ladiki, sizlardan biringizning minib turgan tuyasi cho'l yerda qo'lidan chiqib qolsa, taomi va ichimligi tuyasida bo'lsa, u kishi tuyasidan umidini uzib, daraxt soyasida yotganida qarasaki tuyasi oldida turgan bo'lsa, uning tizginidan ushlab qattiq xursand bo'lganidan shunaqa xursand bo'lib ketdiki, Allohim, sen mening bandamsan, men seni Robbingman deb o'radi. Nimadan? Xursandchiligidan. O'zi nima demoqchi edi? Allohim, sen meni Robbimsan, men seni bandayman demoqchi edi, lekin xursandchiligidan shu darajada bir to'lqinlanib ketganidan sen meni bandamsan, men seni Robbingman deb o'yladi. Allohni xursand bo'lishligi, birodarlar, bundan ham ko'proq bo'ladi. Agar banda nima qilsa Alloh tomonga o'zi kerakmi bandasini tavba qilishi Allohga? Allohga bir narsa kerakmi o'zi? Bu nimani belgisi? Alloh siz bilan bizni qanchalar yaxshi ko'rishligini belgisi. Mana shunday Robbimiz bor birodar. Mana shunday Robbimizga biz vali bo'lishimiz kerak bo'ladi. Agar Alloh bizni yaxshi ko'rsa birodarlar, qolganlarni yomon ko'rganligini bizga parvoz yo'q. Agar Alloh taolo siz bilan bizni aziz qilgan bo'lsa, bandalarni xor qilgani bizga qizig'i yo'q. Agar Alloh biz bilan birga bo'lgan bo'lsa, hech kim kuch yetmaydi bizga. Agar Alloh bizga qarshi bo'lsa,
bizga hech kimning foydasi tegmaydi. Xo'p, mana Alloh taoloning do'sti kim ekan? Iymon keltirgan, taqvo qilgan kishi ekan. Keyingi aytgan narsamiz, banda qanday qilsa Alloh taoloning valisiga aylanadi? Farzni bajarsa, nafilni bajarsa. Xo'p, buni ham qildi deylik. Endi Alloh yaxshi ko'rdi shu bandasini. Vali qildi o'ziga. Endi buni qanday bilamiz? Vali bo'ldikmi biz? Mana endi hadis qudusi davomini o'qiymiz. Fayda ahbobtuhu kuntu samahu allazi yasma'u bi. Nafilni qilarkan men uni yaxshi ko'rib qolaman dedi. Yaxshi ko'rib qoldi, o'ziga do'st qildi. Endi do'st bo'lganligining alomatini ko'ring. Bas agar uni yaxshi ko'rib qolsam, men uning eshitadigan qulog'i bo'laman. Qulog'ingizga faqat Allohni rozi qiladigan narsa kirganda rozi bo'lasiz. Allohni norozi qiladigan narsa qulog'ingizga kirsa, undan norozi bo'lasiz. O'lchovingiz bor edi siz. To'g'ri kelgan narsani eshitib qo'yolmaysiz. To'g'ri kelgan gapga quloq tutib qo'yolmaysiz. Chunki Robbi sizni yaxshi ko'rdi, quloqingizni isloq qildi. Qarang. Inson umri davomida millionlagan mavzuda suhbat quradi. Millionlagan temani eshitadi. Endi bularning ichida qaysinisi botil, qaysinisi haq, agar o'ziga qolsa ajrata olmaydi. Chunki birodarlar, botilning turi ko'p. Botilning turi ko'p. Agar Alloh taolo o'zi quloqini ochmasa, o'zi quloqini isloq qilmasa, eshitgan narsasini to'g'ri deb ketaveradi. Hozir shunaqa zamon. Hozir odamlarni hayotini, ongini, dunyoqarashini ommaviy axborot vositalari boshqaryapti. To'g'rimi? Bitta kanal ochasiz YouTube'ga, bitta odamni suratga olib, videoga olib turib, qo'yib tagiga bir narsalar yozasiz, tuhmat bo'xtonlarni qilasiz. Ketdi. Ketaveradi. Mana bu suratga tushgan ekan, montaj qilib qo'yganiga aql yetmaydi. Photoshop bor, xolos ming xil programma bor. Musulmon odam shunday bir narsani eshitgan paytda qabul qila olmaydi. Inja akun fasiqun binabayin fatabayyana degan Qur'onda Alloh. Ey iymon keltirganlar, bir fosiq xabar olib kelsa, bir fosiq kishi xabar olib kelsa, tekshiringlar degan, ishonmay tur unga deydi. Hozir juda oson bo'lib qoldi odamlarni haqdan burib yuborishlik, kallasiga bir noto'g'ri fikrlar kirgizib qo'yishlik. Ammo Alloh o'ziga do'st tutgan valisini qulog'i bu narsalarni qabul qila olmaydi. Birinchisi, demak, Alloh taolo agar bir bandani o'ziga vali qilgan bo'lsa, nima qilar ekan? Uni quloqini isloq qilar ekan. Ikkinchisi, va basaruhul ladzi yubsiru bihi. Agar Alloh do'st qilgan bo'lsa, uni ko'radigan ko'zi uzun bo'laman, deyapti Alloh taolo. Ko'zimiz ko'rib turgan narsalarda, birodarlar, zohiri bor, botini bor. Tashqi ko'rinishi bor, orqasidagi haqiqati bor. Mo'min odam juda bir hashamatli baland imoratni ko'radi. Hatto bir katta pul sarflangan, lekin shu pulni sarflagan odam haromdan pul topgan. Gavhar modda sotgan, tuhmat qilgan, bo'xton qilgan, riboga pul bergan. Bu imorat har qancha chiroyli bo'lmasin, bu mo'min bu uyda egasini hurmat qilmaydi, haqir ko'radi. Chunki uni ko'zida bu banda Allohning ko'zida haqir bo'lganligi uchun bu bandaning ko'zida ham haqir. Endi oddiyroq solingan uy egasi haloldan pul topgan, halollik bilan tirishlik qilgan. Bu odamni hurmat qiladi. Ko'zimiz ko'rgan narsaning orqasida birodarlar haqiqati bor. Alloh do'st qilgan bo'lsa sizni o'ziga, mana shu haqiqatni ko'radigan qilib qo'yadi. Demak, Alloh sizni o'ziga vali qilgan bo'lsa, eshitadigan quloqingiz Alloh bo'ladi. Ko'radigan ko'zingiz Alloh bo'ladi. Keyingisi, voyadahu allati yabtishu biha. Ushlaydigan qo'li ham o'zim bo'laman, deydi Alloh taolo. Alloh agar o'ziga vali qilsa, qo'limiz harom narsaga bormaydi. Tarozidan urmaydi. Biroda haq qolsa, olib beradi. To'rtinchisi, varijlahu allati yamshi biha. Yuradigan oyog'i ham o'zim bo'laman, deyapti. Gunoh masiyatga yurmaydi. Harom ishga yurmaydi, chunki Allohning valisi. O'zimizdan istaylik. Ko'zimiz, quloqimiz, qo'limiz, oyog'imiz mana shunday turibdimi? Ha, shunday turibdi. Alhamdulillah. Endi nima bor bizga buni buyog'iga? Agar shunday bo'lsa, nima bor bizga? Va in sa'alani la utiyanna. Endi shu banda mendan so'rasa, albatta so'raganim beraman. Ya'ni duosi mustajob kishilardan. Duosi ijobat bo'ladigan kishilardan. Alloh valiyul ladina amanu. Alloh iymon keltirganlarning do'sti. Birodar,
iymon keltirdik, taqvo qildik, alhamdulillah. Farzni bajardik, nafilni ado qildik, alhamdulillah. Alloh taolo ko'radigan ko'zimiz, eshitadigan quloqimiz, ushlaydigan qo'limiz, bosadigan oyog'imiz bo'ldi. Alhamdulillah. Duo qilsin deyapti Alloh taolo. Ijobat qilaman. Duo qilgan paytimizda birodar ijobat bo'lishiga shubhalanmaylik. Wala in ista'adani la'uitanna. Agar mendan panoh tilasa, albatta unga panoh beraman. Allohu valiyullazina amon. Alloh mu'minlarning valisidir. Buni ma'nosi nima? Alloh o'zini do'stlarini, valilarini qo'llaydi, nusrat beradi, himoya qiladi. Demak, al-vali Alloh taolaning mana shu ismi, al-vali ismi, al-mavlo ismi odam bolasi uchun, mu'min kishi uchun eng yaqin ismlardir. Abu Hurayra roziyallohu anhu'dan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Alloh taolo dedi: Kim mening biror do'stimga dushmanlik qilsa, unga urush e'lon qilaman. Bandam uning zimmasiga farz qilganimdan boshqa men uchun sevimli bo'lgan biror narsa bilan menga suyukli bo'la olmaydi. Bandam nafil ibodatlarni bajarish bilan menga suyukli bo'lib boraveradi, hatto uni yaxshi ko'rib qolaman. Agar uni yaxshi ko'rib qolsam, uning eshitadigan qulog'i bo'laman. Ko'radigan ko'zi bo'laman, tutadigan qo'li bo'laman. Yuradigan oyog'i bo'laman. Agar mendan biror narsani so'rasa, albatta unga ato qilaman. Agar mendan biror narsadan panoh tilasa, albatta unga panoh beraman. Aqulu qawli hada va astagfirullohi li va lakum. Assalomu alaykum va rahmatullohi ta'ala va barakatuh.